Yo, mana haqiqiy muhabbatda. Mana haqiqiy tomoshabinni o'zini san'atkoriga bo'lgan muhabbat. Mana shundan bilinar ekan, muhabbat qayerdan bilinadi tomoshabin bilan shu san'atkorning o'rtasidagi shu qiyqirig'idan, shu muxlisligidan, kelishidan, shu mana shu yerlarda o'tirib mazza qilib kulishidan bilinar ekan. Bu haqiqiy tomoshabin bilan shu san'atkorning o'rtasidagi chin muhabbat, shu chin muhabbatimiz hech qachon buzilmasin ilohim. Ajrashmaylik. Boringlarga shukr. Kelganinglarga rahmat. Ko'pchilik menga savol berdi. Bir aktyor teatri deb e'lon qo'ysiz. Mana qarang, qancha ustozlarni men mana shu yerda ko'rsatishga jazm qildim. Chunki ular ham xuddi bizdek siz insonlarni ko'nglini tog'dek ko'targan azizlar. Bu qarsaklar hammasi mana shu ustozlarga edi. Xalqimiz haqiqatan qiziq. Valijon dedi, bir aktyor teatri deb yozib qo'yibsiz. Bitta o'zingiz bo'lasizmi dedi. Yo'q dedim. Tomoshabinam bo'ladi xudo xolasa. Mana xudo xolasa gapim to'g'ri ekan. Siz tomoshabinlar bilan diydor ko'rishib turibmiz. Bir aktyor teatrida mana qarang, shuncha muhabbatli insonlar kelib turibdi. Muhabbat mavzusi hech qachon o'lmaydi. Mana shu yerda muhabbatga chalinmagan birorta odam bormi? Ajab bo'pti. Chalinib keting, ey. 90 yoshga kirganda ham chalinib yuraveringlar. Muhabbatga chalinish kerak. Mana shu yerda onaxonlar, sevmagan onaxonlar yo'q. Onaxon, yoshligingizda sevganmisiz? Ana qo'rqmasdan kallangizni qimirlab turing. Men nikoh o'qiyotganim yo'q. Sevgansiz, yashang, sevgansiz. Bir onaxondan so'radim. Onaxon dedim, yoshligingizda muhabbat bo'lganmi? Desam, voy, qatta bo'lgan. Qishlog'ingizda muhabbat bo'lganmi? Desam, voy, bo'lgan. To'rtta bo'lgan. Xola dedim, to'rtta. Qani tanishtiring, qanaqa muhabbatlar, kimlar ulatsam? Voy, o'qituvchi muhabbat, doktor muhabbat, voy, apacham muhabbat, kelinim muhabbat. Ey, xola dedim, unaqa muhabbat emas dedim. Haqiqiy, sof muhabbat. Haligi boruv, onani aldab turib, chelikni ushlab, suv olgani ketyapman. Deb chiqib ketadigan muhabbat, yoki bo'lmasam eng toza muhabbat, sigirdan havola olib kelay. Deb chiqib ketadigan muhabbat, xullas, onajon, Svidaniya, da svidaniya bo'lganmi? Voy, bolam, bizda unaqa bo'lmas edi. Voy, biz chimildiqda ko'rardik kiyovni kimligini va nimaligini. Hozirchi? Hozir imoda ko'ryapti. Onlaynda ko'ryapti. Instagramda ko'ryapti, Telegramda ko'ryapti, noutbuk, Facebookda ko'ryapti. Cha bo'lmasa sharoitga qarab ko'ryapti-da. Shirik degan narsa ham chiqdi internetda. Lekin ayollarga, singillarimizga muhabbat qanaqa ta'sir qiladi men bilmayman-u. Muhabbat yigitlarga qattiq ta'sir qiladi. Muhabbat yigitlarni dadalatvoradi. Mana bittasi yuribdi-yu. Da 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 da. Da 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 da. Yaxshi ko'rib qoldim da. İlohim muhabbatga hiç qachon ko'z tegmasin, qilayotgan ishlarimizga so'z tegmasin. Aslida mana shu eri xotin bo'lib, ota-ona bilan mana shu joylarga kelish, oilaviy kelish juda katta muhabbat. Kerak bo'lsa bemalol aytaman, bu aslida insonning katta baxti. Men san'atkor bo'lib turibman. Mana shu san'atkor uchun, men uchun esa mana shunday ota-onalarning kelishi va oilaviy kelib tomoshamga mazza qilib bir tomosha qilib ketaylik deb tomoshamda o'tirishi bu men uchun katta baxt. Chunki faqat erkaklar kelsa ham bo'lmaydi-da. Ularni choyxonada ham kuldirib qo'ysangiz bo'laveradi. Erkaklar kulishga doim tayyor. Latifani yarimini aytsangiz. Tizzasiga urib kuladi. Ayollarchi latifani aylantirib aytib, qo'shimchalarini ham aytib shundoq bering, tayyorgarlik ko'radi kulishdan. Erkaklarni choyxonada ham kuldirib qo'yarasiz. Choyxonada bitta latifa esiz tamam. Shu choyxona o'tirish tugaguncha shu latifa bilan ovora bo'ladi. Masalan, uchun shir deysiz. O'rmonni shoxi shir. Shundoq tipratikonni chaqiribdi va quyonni chaqiribdi. Bor. Ana u chinorni ichida, teshigida mening maxsus ichimligim bor butilkada. Shuni olib kel. Desa tipratikon. Endi butilkani topib, endi olib ketyapsan.
Kuyon to'xtatdi. Shoshmadikdi? Och, ozgina. Sher akam uradi. Nega bilmaydi? Och, och. O'zim aytaman. Agar biror narsa desa, menga mana shunaqa qarasang bo'ldi, javob beraman. Shu ochib ikkalasi ham butilkani bo'shatib qo'yishdi. Oyog'idan zo'rg'a turdi ikkalasi. Hech tipratgan qaram. Qara meni butilgamsan tipratgan. Kuyon tomonga. Qarasa kuyon la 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 la. Boshqa qarab turganmiş. Tipratgan yana. Qarasa kuyon. Nima menga qarayapsan? Sendan so'rayapti, javob berdirmiş. Mashi latifani o'zi yetadi. O'tirish tugaguncha choyxonada kimdir tipratgan bo'ladi, kimdir quyon bo'ladi. Kimdir sher bo'ladi, xullas o'tirishni oxirigacha odam qolmaydi debdi. Lekin bir narsani esdan chiqarmanglar ayollar. Bizi erkaklarimiz qayerda bo'lishdan qat'iy nazar xotinini himoya qiladi. Lekin rosa ko'p ichvorsa xotinini ortiqcha maqtab yuboradiganlar ham bor. Meni xotinim deydi. Meni xotinim bamisoli ohu, kiyikka o'xshaydi desa ikkinchisi aytadi. Meni xotinim oqqush. Oppoqqush. Veki sahibinin kanatını açadım, çiğitken yok şeydi. Meni hatınım dedi üçüncüsü, müşkçe. Tintelap kasa var mı? Dese tortunsa et, unusucu da kaybolga gel. Meni hatınım, meni hatınımam odammas. Unaqammas. Mana şu joylarga birga yetilab kelgan. Erkeklerimizge bitti karsakilerini ayamaylar. Rahmat sizlerge. Bir oyla bir bari dam alıp geleydik. Kegen iyilerge rahmat. Kadam iyilerge gül bitsin. Bari iyilerge şükür. Gamli görmeyiler, kamli görmeyiler. Fakat kursançılıklar görüyorlar. Şu kursançılıklarge biz hem şerik bulurayız. Çünkü bu dünya ot göçe. Biz hem ket göçe. Kim armanda, kim maksatge et göçe. Benim kolumdadır. Fakat şu damım, son gidem. Ne bulmağım Allah ait göçe. Bana şu damlarını ganimet bulup taşıyıp vurgen. Hamit'e muhlusum ge. Hoş gelsinler. Kadam iyilerge Hasan Eken atı. Kazı kartım öp gelsin deyim ben. Ayollar sal tayyorgarlik ko'radi-da. Erkaklar doim tayyor. Boya aytdim, kulishga ham tayyor. Biror joyga boramiz, shunday kostyum olib ketaveradi. Ketdik deydi. Lekin ayollar tayyorgarlik ko'radi. Mana shu tomoshaga ham kelishni oldin, xotin, tur o'rningdan. Valim tomoshasiga kech qolyapsiz. Tur, biz bekorga kech boshlaganimiz yo'q. Tur o'rningdan. Tur, bo'l, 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 tezroq bo'l, valim tomoshaga kech qolyapsiz. Bo'l tezroq. Tomoshani ichida. Soat 7-da ertaga. Nimaga mana shunaqa qiliqlaringiz bor? Voy ertaga ekan tomosha. Nimaga sal ertaroq aytmadingiz? Shunda ham bir soat kech keladi-da, yondagi gap gapiradi. Yaxshimisiz? Kech qoldik. Sizlar qachon keldinglar? 10 daqiqa oldin kelganmiz. Voy juda tez kelibsizlar. 4 kun oldin yo'lga chiqdik. Rahmat. Nechi kun oldin harakat qilib respublikamizga hamma joydan kelgan aziz insonlarga ijozat bersanglar men va'da bergandim. Har birta kelgan viloyatimizdagi vakillarga bir salom berib qo'ysam, assalomu alaykum deb qo'ysam. Assalomu alaykum hurmatli Qashqadaryo Surxondaryodan. Tandir go'shti yeb kelganlar. Va Xorazmdan gumma yumurtabarak tuxumbarak yeb kelganlar. Assalomu alaykum hurmatli Buxorodan va Navoiydan g'ijduvon shashligini yeb kelganlar. Boragana va Samarqanddan no'xat cho'rak yeb kelganlar. Qani nechchi qatdan kelganini bilib olay. Assalomu alaykum hurmatli Jizzaxdan jiz bilan g'ani somsani urib kelganlar. Assalomu alaykum hurmatli Sirdaryodan baliq yeb kelganlar. Va Chinozdan Sirdaryoni balig'ini yeb kelganlar. Hamda biyog'a sekin-sekin-sekin Toshkentdan qazi qardani. Baqvatroq bo'laylik deb kelganlar. Va bu yog'i Qibraydan kelganlar, Dormondan kelganlar va O'rmondan kelganlar. O'rmondan kelganlar ham bor. Qo'yma o'zimga. Ana endi bu yog'i Chirchiqdan, Angrendan bu yog'i o'tsak. Nimasa qilib olaylar? Angrendan o'tgandan keyin Farg'ona tomondan, Farg'ona. Qo'qon tomondan dil haligi cho'ng'ara guruchida osh yeb kelganlar.
Andijondan devzire guruchida oshib kelganlar. Va Namangandan kelganlar. Men bekorga Namanganda taomni gapirmadim, chunki Namanganda hamma taomni zo'r qiladi. Chunki tili shirin, ovqati shirin, ayniqsa chusti taomlarni aytmaysizmi? Shu chusti oshini olib kelib yoningizga qo'yadigan shirin til bilan gapiradi. Olinglar. O'masizlarmi ve? O'tiraver mana bu qo'yo qo'yga shu qo'ydim desiga bo'lgan ve. Olinglar to'g'ib qoladi ve. Erkak kishi bisib-bisib o'maydimi ve? Ana shunaqa hamma joydan kelganlar.